Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasi yana efirda. Donalar insoniy fazilatlar ichida eng kerakligi go'zal xulq va chiroyli odob deya bot-bot takrorlashgan. Albatta, insonlar hayoti davomida hayotning har bir jabhasida qanday ishga qo'l urishmasin, mana shu ishlarga baribir go'zal xulq, chiroyli odob kerak bo'ladi. Donolar ham mana shu so'zlarni aytayotganda go'zal xulqning, chiroyli odobning aynan kerakligiga alohida e'tibor qaratishgan. Azizlar, ko'rsatuvimizning har sonida donolar bisotidan chiroyli eslatmalarni yodingizga solib o'tamiz va bu hayotingizga kerak bo'ladi degan umidamiz. Biz esa yo'l-yo'lakay yo'lovchilarni o'z manzillariga eltib qo'yishdi va ularga tariximizni targ'ib etishda davom etamiz. Biz esa mana shu paytda mana yo'lga tushyapmiz va ilk ishtirokchimizni topish, ular bilan gaplashish, suhbatlashish, ularga turli savollarni berish uchun manzilimiz tomon mana ketyapmiz. Mana ko'ramiz, ilk ishtirokchimiz kim bo'ladi? Ular savollarimizga qay darajada javob beradilar. Mana bu yerda bir bola turibdi, hozir to'xtaymiz. Assalomu alaykum. Qayergacha? Konservatoriyaga. Konservatoriyagacha qancha berasiz? Qancha beray? Masofamiz juda ham uzoq emas. 10,000 bering. O'tiring orqaga. Ilk ishtirokchimiz va manzilimiz O'zbekiston davlat konservatoriyasigacha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zlaringiz sizlar bilan. Rahmat. Sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kutganmadingiz yo'qmi? Xursandman. Xo'p, hozir mana konservatoriyaga ketyapsiz. Nima maqsadda? Hozir endi imtihonlar boshlangan. Xo'p, hozir imtihonga ketyapsiz. Imtihon uchun ketyapsiz. Konservatoriyani qaysi yo'nalishiga? Estrada xonandalik. Estrada xonandalik. Oh, tanishib olamiz. Ism sharifingiz? To'xtamirzayev Bekmirza. Bekmirza, qayerdansiz? Andijon viloyatidan. Andijondan. Odatda juda ko'p iqtidorli san'atkorlar, so'z ustalari vodiydan chiqqan. Bekmirza, mana estrada xonandalik yo'nalishi dedingiz. Keling, bir nimadir, mana ilk ishtirokchimiz siz, bizga yaxshi bir motivatsiya berish uchun nimadir xirgoyi qilib berasizmi? Ha, bo'ldi. Qani? Eslamaydi dema har dam yodimdasan. Jon do'stim san, tanamdagi qonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymay mani har dam yonimdasan. Do'stim deding dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharaf yoki jonon. Qayda bo'lsang hamki bo'lgin sog'u omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qoyilman, qoyilman. Ovozingiz juda ham chiroyli, juda ham shirali va albatta talaba bo'lishlik baxtini tatib ko'rishingizni va nima deydi, xalqimiz, elimiz so'ygan ajoyib bir xonanda bo'lishingiz tilakdoshiman. Bekmirza, shu o'rinda mana biz yo'l-yo'lakay hozir konservatoriyaga ketguncha yo'l-yo'lakay sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 ta savol beraman, variantlari bor. Agar 3 savolimga to'liq javob bersangiz, siz uchun maxsus sovg'alar bor. Agar savollarimni ba'zilariga to'g'ri, ba'zilariga noto'g'ri javob bersangiz, g'olib bo'lmaysiz, biroq men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Xo'p. Demak, ilk savolim. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmagan. Ushbu jumla muallifi kim? A variantimiz Abdurauf Fitrat, B variantimiz Usmon Nosir, C variantimiz Imom al-Buxoriy. Usmon Nosir bo'lgani. Qani bir nima deydi, harakat qilib ko'rasiz. Variantingizni aytsangiz, men yaqinlashyapsiz. Yoki variantingizni o'zgartirib ko'ring. O'sha birinchisi nima dedingiz, birinchisi? Abdurauf Fitrat. O'sha birinchisi. Demak, Abdurauf Fitrat. Bu variantni o'zgartirmaysiz? Yo'q. Shunda qat'iy qolasiz. Ha. Xo'p. Javobingizni qabul qildim va bu javobingiz biroz noto'g'ri, Bekmirza.
Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmagan ushbu jumla muallifi albatta Imom al-Buxoriy edi. Hech qisi yo'q, hali oldinda. Ikkinchi savol bor. Buyuk bobo kalamimiz Abu Ali ibn Sino qabri qaysi shaharda joylashgan? Abu Ali ibn Sino qabri. Ya, xabarim yo'q. Variantni berib ko'raman. Balki variantlardan xudo xohlasa anaqa bo'lar. Buxoroda joylashgan A variantimiz, C variantimiz Hamadon shahrida joylashgan, B variantimiz Hamadon shahrida joylashgan, C variantimiz Qobul shahrida joylashgan. Buxoro bo'lsa kerak. Xo'p, keling, endi aniq yordam beraman. Bu variantingiz noto'g'ri. Bizda hozir Hamadon shahri bilan Qobul shahri qolyapti. Qobul shahri. Qobul. Keling, shunga ham yordam bera qoling. Bu javob chiqib qoldi. Ha. Abu Ali ibn Sinoning qabri Hamadon shahrida joylashgan. Nihoyat 3-chi savolni e'tiboringizga havola etaman. Juda ham chiroyli savol. O'zimga yoqdi shu savol. Bilasiz, dunyoda Misr piramidalari bor va ular dunyoning yangi 7 mo'jizasi safiga kiritilgan. Ushbu piramidalarni qurish o'sha davrda qanday amalga oshirilganligini hozirgacha olimlar o'z ilmiy ishlarida o'rganish bilan bandlar, chunki u paytda texnika, texnologiya rivojlanmagan bo'lgan va qanday qilib piramidalar qurilganiga haligacha olimlar bosh qotirishyapti. Bu borada turli taxminlar bor. Nima bo'lganda ham shu piramidalar qurilgan va ular hozirda dunyoning yangi 7 mo'jizasidan biri sifatida e'tirof etilgan. Endi savolim. Misr piramidalari ichida eng yirigi qanday nomlanadi? Mana Misr piramidalari ichida eng yirigi. A variantimiz Xeops piramidasi, B variantimiz Xafre piramidasi, C variantimiz Menkaure piramidasi. Menkaure bo'lsa kerak. Menkaure bo'lsa kerak. Hech o'ylamayapsiz, tavakkal, javob beryapsiz. Xo'p. Qiziqamisiz o'zingiz hech piramidalarga? Ha, qiziqamiz. Menimcha juda ham ko'pchilik qiziqadi Misr piramidalariga. Haqiqatan qiziqarli va o'zim internet sahifalarida ushbu piramidalarni taxminiy qurilish jarayonini olimlar tomonidan mana kichik bir animesi yaratilganda ko'rib juda ham hayron qolganman. Haqiqatan ham o'sha paytda bunday qurilish qilish uchun ancha muncha aql, bilim, zukkolik kerak bo'lgan. Va piramidalar juda ham ko'p, majmuadan iborat, ko'p ular. Har birining o'z nomi bor va ularning orasida eng yirigi siz aytgandek Menkaure emas, balki aksincha Xeops piramidasi edi. Biz manzilimizdamiz, yetib keldik. Xudo xohlasa imtihon natijalari yaxshi chiqsin va albatta talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'ling. Men sizga faqat omad tilayman. Ko'rishguncha, ishtirokingiz uchun tashakkur sizga. Ko'rishguncha, rahmat. Azizlar, guvoh bo'lganingizdek, ilk ishtirokchimiz o'z manzillarida qoldilar. Kayfiyatni cho'ktirmaymiz va biz navbatdagi ishtirokchi bilan suhbat qurish uchun yo'lga tushamiz. Mana bu yerda bir bolani ko'rib qoldik. Assalomu alaykum. Qayergacha? Metro. Xalqlar do'stligi. Qancha berasiz? 10 ming. Orqaga o'tirib oling. Biz hozir 10 ming bilan xalqlar. Bo'ldi, yana bitta ochib ko'ring. Xalqlar do'stligi metro bekatiga. Yo'lga tushamiz. Bitta yaxshilab yopa olasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchimayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylanib qoldingiz. Kutganmidingiz yo'qmi? Yo'q, kutganim yo'q. Xo'p, tanishib olamiz. Ism sharifingiz? Pardayev. Bemalol suyanib o'tirib oling. Aha. Kim? Pardayev Firdavsi. Firdavsi. Juda ham chiroyli, noyob va nima deydi? Chuqur ma'noga boy.
ismingiz bor ekan. Firdavsiy, o'qiysizmi yoki imtihon topshiryapsizmi? O'qiyman. O'qiysiz. O'q. Jismoniy tarbiya institutida, universitetida. Universitetida. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Karate yo'nalishi bo'yicha. Karate yo'nalishi bo'yicha qaysi belbog' sohibisiz? Qora belbog'. Qora belbog' sohibi demak, siz bilan ehtiyot bo'lib muomala qilish kerak. Hazillashdim. Xo'p, hozir dam, to'g'rimi, ta'tilga chiqdinglar? Xo'p, Firdavsiy, bu O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi. Va men sizni Xalqlar do'stligi metro bekatiga olib borgunga qadar sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 ta savol beraman. Agar savollarning barchasiga to'g'ri javob bersangiz, maxsus sovg'alarimiz bor. Agar savollarning ba'zilariga to'g'ri, ba'zilariga noto'g'ri javob bersangiz, g'olib bo'lmaysiz, biroq men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqi olmayman, ishtirok etishga rozimisiz? Bo'ldi. Xo'p. Firdavsiy. Davlat. Tarix fanidan bilimlaringiz qanday? Qiziqishingiz qanday? O'rtacha. O'rtacha. 3, 4, 5. Normal. Xo'p, 4. 4 deb olamiz. Xo'p. Odatda mana siz sport yo'nalishi bilan ekansiz, sizlarda asosan kuch. Kuch. Talab qilinadi. O'zim ham sportga juda ham qiziqaman. Xo'p. Ilk savolim, qadimgi tillarni qaysi kasb egalari o'rganadi? A variantimiz arxeologlar, B variantimiz lingvistlar, C variantimiz etnograflar. Qadimgi tillarni arxeologlar, lingvistlar, etnograflar. Etnograflar. O'rtasini nima deysiz? Lingvistlar. Lingvistlarmi? Lingvist. Ha. Endi siz arxeolog deganingizda juda ham qattiq xato qilardingiz, chunki qazishma ishlari ular tarixni o'sha qazishma arxeologik qazishma ishlari bilan o'rganib, o'sha hali ochilmagan, tarixni ochilmagan qirralarini ochishga xizmat ko'rsatishadi. Etnograflar bu o'sha madaniy qatlam, madaniyatni kiyinish, boshqa o'sha qadimiy nima deydi, urf-odatlar hammasini umumiy qilib o'rganadi. Lingvistlar esa tillarni o'rganadi. Ilk savolimga ilk muvaffaqiyatli javob. Ikkinchi savolim. Miloddan avvalgi 2 asrdan boshlab sharq va g'arbni bog'lagan karvon yo'liga nechinchi asrga kelib Buyuk Ipak yo'li nomi berilgan? A variantimiz 11 asrda, B variantimiz 15 asrda, C variantimiz 19 asrda. Buyuk Ipak yo'li bilasiz, Xitoydan mana Toshkentga, Samarqandga kelgan juda ko'p savdo yo'llarini birlashtirgan va ko'pincha o'sha tuyalarda karvonlar kelib, shoyi matolar olib kelingan, bizdan ham olib ketilgan. Qisqasi, bir necha asrlar davomida Buyuk Ipak yo'li bo'lgan. Avvaliga Buyuk Meridian yo'l deb atalgan, Buyuk Karvon yo'li. Mana endi savol, nechinchi asrga kelib Buyuk Ipak yo'li degan nom olgan? B variantini nechinchi? 15 asr. B variantini o'qing. Javobingizni o'zgartirmaysiz, qat'iy javob. Qat'iy. Balki o'zgartirib ko'rarsiz. Yo'q, B varianti. Men sizga harakat qilyapman yordam berishga. Lekin javobingizda qat'iy turdingiz. Odatda sportchilar baribir qaysarroq bo'ladi-da, o'shunisi bilan sportchi ular. Va biroz noto'g'ri javob berdingiz. Aynan Buyuk Meridian yo'liga Buyuk Ipak yo'li nomini berilishi bu 19 asrga to'g'ri keladi. Aynan 1877 yilda nemis olimi Richard Gaffion o'zining o'sha sarguzashtlari davomida aynan Buyuk Ipak yo'li nomini bergan. Juda ham ko'p kitoblar qolgan. U ham sayyoh, ham olim bo'lganda u odam. Qisqasi, hozircha bizda bitta to'g'ri va bitta noto'g'ri javob bo'ldi. Uchinchi savolim. Bobil osma bog'lari qanday ro'yxatga kiritilgan? A variantimiz Ginnesning rekordlar kitobi ro'yxatiga kiritilgan, B variantimiz dunyoning yangi 7 mo'jizasi ro'yxatiga kiritilgan, C variantimiz dunyoning qadimiy katta bog'lari ro'yxatiga kiritilgan. Katta bog'lar ro'yxatiga. Xo'p, yordam beraman, bu javobingiz noto'g'ri. Hozir bizda Ginnesning rekordlar kitobi va dunyoning yangi 7 mo'jizasi ro'yxatlari qoldi. Ginnesning rekordlar kitobi. Bobil osma bog'lari.
Guinness rekordiga kirmaganmiz kerak. To'ppa to'g'ri, kirmagan. Shunda bizda kim nima qolyapti? Ikkinchi variantni aytmadingiz? Dunyoning yangi 7 mo'jizasi. 7 mo'jizasiga kiraylik. Qoyilma Firdavsiy, siz biz tomonimizdan berilgan 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri, bittasiga noto'g'ri javob berdingiz. Agar o'sha bittasiga ham to'g'ri javob berganingizda bugun g'olibimiz bo'lgan bo'lardingiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Ko'rsatuv yaxshi. O'zingizga qandaydir ma'lumot ola oldingizmi? Oldim. Yaxshigina ma'lumotlarni oldim endi. Endi zamon bo'l. Yaxshi. Rahmat, ishtirokingiz uchun tashakkur. O'qishlaringizda omadlar tilab qolaman. Kelajakda dunyo arenalarida yurtimiz bayroqlarini yuqoriga ko'tarib, chempion bo'lishingiz tilakdoshman. Omad sizga. Ishtirokingiz uchun tashakkur. Rahmat. Ko'rishguncha. Rahmat. Buni qarangki, ikkinchi ishtirokchimiz ham o'z manzillarida qoldilar va afsuski ular ham g'olib bo'lmadilar. Aslida bizning maqsadimiz bu g'olibni aniqlash emas. Maqsadimiz xalq ichida yurib, ularga tarixni targ'ib qilish. Biroq shunday bo'lsa-da, baribir g'oliblarni qidiramiz, chunki yo'l-yo'lakay tarixni yaxshi biladigan insonlar ham chiqib qoladi. Va biz mana yana harakatimizni davom ettiramiz. Qani bu safar kim bizda ishtirok etadi? Odatda ijtimoiy tarmoqlarda shunday fikrlar ham bo'lyapti, o'g'il bolalar ko'p chiqyapti degan. Unday emas. Shunchaki menimcha qizlar Yandex'da ko'proq yuradi shekilli. Va biz mana xuddi gapimni eshitgandik, men bu yerda bir qiz to'xtatyaptilar. Qani ko'ramiz, qayerga kecha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga kecha? Oloy bozori. Qancha berasiz? 20 ming. Oh! O'tiring. Anchadan beri bizga hech kim 20 mingni taklif qilmagan edi. Va biz hozir Oloy bozor bo'ylab harakatlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Sizni tabriklayman, chunki siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz. Kutganmidingiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Keling, suhbatimizni boshlashdan oldin ko'zoynagingizni olib qo'ysak maylimi? Voy, maylimmi olmasam? Tanlov sizniki, xohish sizniki. Xo'p. Qisqasi, bu TV Taxi loyihasi va men har bir ishtirokchiga o'z manziliga yetib olgunga qadar O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar bilan yuzlanaman, variantlari bor, gohida yordam beraman, gohida chalg'itaman. Siz mana bugungi ko'rsatuvimizning 3-chi ishtirokchisiz, hali g'oliblar aniqlanmadi. Balki g'olib bo'larsiz, balki g'olib bo'lmassiz, buni endi vaqt ko'rsatadi. Umuman, loyihamizda ishtirok etishga rozimisiz? Mayli, попробуем chiqib ko'raman. Xo'p, harakat qilib ko'ramiz. Xo'p, tanishib olamiz, ism sharifingiz. Ismim Nodira. Nodira, nima ish qilasiz yoki o'qiysizmi? Men medikman. O, qaysi yo'nalish bo'yicha? Anesteziyistga bo'lib ishlayman. Ishingiz ancha murakkab, mashaqqatli va o'z navbatida juda ham savobli ish. Anchadan beri bizda bu soha vakillari ishtirok etmagan edi. Bugun qandaydir ajoyib kun bo'lyapti. Va tarix faniga qiziqishingiz qanday? O'rtacha. O'rtacha. 3, 4, 5 yoki 6? 4 bo'lsa kerak. Xo'p. Endi ko'pincha shunday savollar bilan ham yuzlanamanda, chunki kim biladi, kim bilmaydi tarixni? Kimdir qiziqaman deydi, kimdir juda ham yaxshi biladi, kimdir umuman yiroq tarix fanidan. Qisqasi, har xil soha vakillari, har xil insonlar, har xil xarakterdagi insonlar bizda chiqadi. Va Nodira, mana siz bugun 4 darajada bilaman dedingiz, hozir buni biz sinab tekshiruvdan o'tkazib ko'ramiz. Samarqand shahri ilk o'rta asrlarda qanday nomlangan? Bilasmi yo'qmi? Variantlar bormi? Bor. Hozir variantlarni aytaman. Voy, mashi bo'lish kerak deysiz. A variantimiz Katta qo'rg'on. B variantimiz Afrosiyob, C variantimiz Damashq. Samarqand shahri ilk
o'rta asr latta. C varianti bo'la qolsin. Damashq. Damashq. Keling, yordam beraman. Sal o'zgartirib ko'ring variantingizni. Samarqand shahri o'rta asrda. Bu nom sizga juda ham tanish. Aynan shu nomdagi mana poyezd bor. Afrosiyob. Либо шу, либо анаға деп ойлодым де. Дамашк яки Афросиёб. Ойлаган. Мына икки вариант ортасында турупты де. Аха. Умуман Самарқанд шаҳри мына Темурийлар давлатининг пойтахти ҳам бўлган, жуда ҳам чиройли, қадимий боқий шаҳар ва илк орта асрларда Самарқанд Афросиёб номи билан машҳур бўлган. Илк муваффақиятли жавоб. Иккинчи саволим. Birinchi uyg'onish davri nechinchi asrlarni o'z ichiga oladi? A variantimiz 9-12 asrlar, B variantimiz 14-15 asrlar, C variantimiz 17-19 asrlar. Uyg'onish davri. 9, 12, 14, 15, 17, 19. 9, 12 bo'la qolsin. 9, 12 bo'la qolsin. Agar siz 14-15 asr deganingizda men aytardimki, bu ikkinchi uyg'onish davri ko'rsatdim. 17-19 deganingizda, 17-19 asrlar deganingizda, bu umuman haqiqatga to'g'ri kelmaydigan variant berdim. Va siz 9-12 asrlarni tanlab, to'g'ri javobni hadya etdingiz. Tabriklayman. Va 3-chi, oxirgi savol. Agar eslatib o'taman, bu savolimga ham to'g'ri javob bersangiz, bugungi ko'rsatuvimizning nihoyat g'olibi bo'lasiz. Harakat qilib ko'ramiz. Buxoroning so'nggi amiri. A variantimiz Amir Nasrulloh, B variantimiz Amir Muzaffar, C variantimiz Amir Olimxon. C varianti. Amir Olimxon. Endi siz boshqa variantni tanlamasdingiz ham-da? Buni hamma biladi-ku. Qisqasi, savollarimiz xalqchil. Nima deydi? Topsa bo'ladi faqat. Sal esingizdan chiqib ketgan, biz esa biroz variantlar bilan eslatib qo'yamiz. Nodira, mana siz ko'rsatuvimizning bugungi g'olibi bo'ldingiz. Umuman, ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Ko'rsatuv menga juda ham yoqdi. Rahmat. Maktab paytida o'qiganman tarixdan keyin umuman tarix kitoblarini ochib o'qimaganman, to'g'risini aytsam. Vaqtingiz ham bo'lmagan, menimcha. Faqat shu meditsinaga oid bo'lgan kitoblarni o'qirdik. Shu narsani esimga tushirdingiz, juda ham mana bo'ladi-yu. Bolalik esga tushdi, xotiralar esga tushdi. Действительно o'qigan ekanman, shunda maktab paytida yaxshi, shunda savollarga javob bera oldim. Atak rosa hayajonlandim. Hayajon bo'ladi. Qanaqadir, bilmasam-chi nimanidir degan narsalar bo'ldi menda. Atak savollarga javob bersa bo'lar ekan. Savollar qiyin emas, shunchaki biroz o'ylab, diqqat bilan variantlarni yodga tushirsa bo'ldi. Hozir tushib ketishga biroz shoshmaysiz, chunki siz uchun atalgan maxsus sovg'alarimiz bor. Nodira, eng avvalo ishtirokingiz uchun tashakkur va mana bu sovg'alar O'zbekiston tarixi telekanal nomidan siz uchun qabul qilib oling va ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Yo'l-yo'lakay siz bilan kelgusi dasturlarimizda yana ko'rishamiz degan umid bor. Rahmat kattakon. Ko'rishguncha. Har doim omad yor bo'lsin. Rahmat. Ko'rishguncha omad. Sog' bo'ling. Rahmat. So'nggi ishtirokchimiz va g'olibimiz o'z manzillarida qoldilar. Biz mana shahrimizning Oloy bozori atrofidamiz va bu yer har doim gavjum bo'lgan, juda ham chiroyli bo'lgan. Shu bilan manzilimiz ham Oloy bozorida to'xtadi, ko'rsatuvimiz ham shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Azizlar, sizlar bilan yana bir haftadan so'ng Zangor ekran orqali ko'rishguncha xayr deb qolamiz.